Abu Sahi. Ilovani topish uchun Google Play'dan shunchaki Abu Sahi deb qidirsangiz kifoya. Yoki videoyimiz ostidagi ssilka orqali yuklab olishingiz ham mumkin. Hamyurtlarimizga ajoyib yangilik. Rossiya bo'yicha eng arzon va sifatli Abu Sahi telefonlar do'koni endi sizning mobil telefoningizda. Endi barcha xizmatlar birgina Ilovaning ichida bo'ladi. Uni yuklab olibsiz, barcha chegirmalardan boxabar bo'lib borasiz. Bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang va Ilovani yuklab oling. O'zidan shaharlik yasa bo'lgan, o'zi bir yutasa mana shuna qochib ketasizlar. Assalomu alaykum aka-ukalar. Sizlarga bir bugun juda ham chiroyli ajoyib bir yangiligim bor. Menimcha bu yangilikni ko'rib shokka tushasizlar. Qilayotgan harakatlarimiz bekorga ketmayapti, zoya ketmayapti. Shuncha qo'llab-quvvatlayapsizlar. Sizlarga katta rahmat. Ikkita ojizani nima deydi? To'g'ri yo'lga boshladik sizlar bilan birga desam adashmayman, chunki mana shu ikkita ojiza qiz fohishaxonadan qochib ketishdi. Shu fohishaxonadan pasportlarini deb shunday majbur bo'lishib shu pasportimni olib qo'ygan deb bunday majbur bo'lib shu ishlarga qo'l urib, majburlikdan hammasi ko'p qo'rqitishgan, u pasportlarini olib menga shu Telegram nomerimga xabar yuborishdi. Ilon nima deydi? Yaxshi to'g'ri yo'lga kirgan bo'lishsin. Duo qilib turamiz, Xudo xohlasa. Aytishdiki, shu O'zbekistonga borib hamma dalillarini, shu kimlar yuborishgan, kimlar aldagan, shu hamma dalillarini yuboramiz, tochkalarni hammasini, adresini aytamiz deb. Xudo xohlasa ularni ham orqasidan tushamiz bizlar. Keyin men o'zim juda ham xursand bo'lib ketdim. Sizlar poddeshka berib turibsizlarki, shu poddeshkalaringa qarab ularga bir ozgina ta'sir qildi. Shu videolarimni ko'rib shu ishdan qaytishga qaror qilishgan ikkita yosh qiz. Keyin ko'pchilik aytishdiki, shu Jasmine Transga shu ana arosatga qolgan odamga shunga bir nima qilinglar, shuni ushlanglar deb. Men o'ylashim bo'yicha u Jasmine Transga gapirib o'zimni pastga urib tashlamayman. Sababi u Jasmine Trans haqida men hech qanaqa gapirish niyatim yo'q. Lekin bilib qo'yinglarki, shu Jasmine Transni yo'qotishdan ko'ra meni fikrim Jasmine Transni 50 mingta 40 mingta obunachisi, ya'ni balet qilib turgan erkak ayollar, shularni birinchi tarbiyaga olish kerak deb o'ylayman. Chunki Jasmine Transni hozir yo'qotganlaring bilan yo'qotganimiz bilan ham erta boshqasi paydo bo'ladi. Shu 50 mingta 40 mingta balichiklari yana boshqasiga o'tadi. Shundayki, kelinglar shular haqida bir ozroq ma'lumot bir gapirishim kerak edi. Bularga bilmadim, mana vaqtiga bir nechidir qanaqadir muddatlar oldin Shahadalimov bir gapirib o'tgan edi. Shu bularni boshqatdan tarbiya berish kerak deb, haqiqatdan ham tarbiya berish kerak. Bu gapga qo'shilaman men. Boshqatdan ular o'qish kerak, boshqatdan ota-onasidan tarbiya olish kerak. Ana shu erkaklar, ana kep kommentariyalarimga kep so'kib ketadigan erkaklar shu Jasmine Translarni balichiklari. Так что nima deydi? Xudo xohlasa ular haqida ham bitta chiroyli tema qilaman. Keyin ko'pchilik yozibdiki, shu komanda tuzaylik deb. To'g'risi, komanda tuzishga men protivman, sababi komanda tuzgandan ko'ra to'g'ri, mana hozir kommentariyalarga 300 kishi, 400 kishi telefon nomerlarini qoldirapti. Abdushur Rahmat. Har bir insondan so'rab qolar edimki, o'zlaring kurashinglar. Har bitta inson o'zlari shu narsaga kurashsa, menimcha bu narsaga komanda tuzishda umuman hojati bo'lmaydi. Keyin yana bir ikkita kommentariyalarda yozib qoldirishyaptiki, anaqa tak o'zidan shaharlik yasa bo'lgan, o'zi bir yutasa mana shuna qochib ketasizlar. Так что сал спокойно ровно, нет?
Keyin yana ba'zilari yozibdiki, maymunga o'xshab ketibsan, soqolingni olib yur deb. Так что, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Tez kunlarda ko'rishamiz. Abu Saxiy. Ilovani topish uchun Google Play'dan shunchaki Abu Saxiy deb qidirsangiz kifoya. Yoki videoyimiz ostidagi silka orqali yuklab olishingiz ham mumkin. Hamyurtlarimizga ajoyib yangilik. Rossiya bo'yicha eng arzon va sifatli Abu Saxiy telefonlar do'koni endi sizning mobil telefoningizda. Endi barcha xizmatlar birgina Ilovaning ichida bo'ladi. Uni yuklab olibsiz, barcha chegirmalardan boxabar bo'lib borasiz. Bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang va Ilovani yuklab oling. Hamma insonning bu dunyoda o'z suyanchig'i. Hamda panohi bor. Bizning suyanchig'imiz ham, panohimiz ham O'zbekiston degan vatanimizdir. Sizu biz tug'ilib o'sgan vatanimizda ko'zimizni ochamiz. Vaqt o'tishi bilan dunyo kesib, musofir bo'lib musofirlikda nafas olamiz. Bordi-yu tashqaridan boshimizga mushkul ish tushsa, yana panoh ko'rim deb o'zimizni vatanimiz panohiga olamiz. Biz qayerda bo'lmaylik, barabir ona vatanga qaytib boramiz. Garchi sizu biz bir-birimizni tanimasak-da, musofirlikda bir tan bir jonmiz. Chunki sizu biz musofir bo'rilarimiz. Rossiya bo'yicha eng arzon hamda sifatli telefonlar va ularga oid narxlar bilan esa abusaxiy.ru saytida tanishishingiz mumkin. Rossiyaning barcha shaharlariga esa pochta orqali dastavka qilib beriladi. Manzil va magazinning rasmiy saytini e'tiboringizga ko'rib turibsiz.